Shokir, Ha? Otangni oldiga boraylik, qizni hal qilaylik. Sovchilikka borish kerak. Bo'ldi. Otamga faqat sekin gapirasiz. Chunki mahallada eng oldi kam ta'minlanganlarga yordam berib, kambag'allarga pul berib kelgan. Juda yaxshi odam ekan. To'g'ri chiqibmiz. Ket. Hech kim yo'qmigan? Nevaralar yo'q. Bolalar dalada bor ishda. Hay! Xudo betona. Hay joningdan. Ha! Mana. Ha, qaytadan bunday bo'pti-da. Aroqni ichib yuradi. Ko'chada yotib yuradi. Voy aylanib ketang. Voy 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 voy. Uchyapman, uchyapman. Ha, voy. Voy belimga ham quvvat kirdi. Ota! Ey, ota! Hop! Hop! Ек мамаңның сені. Бақырсаң болмайды ма? Қатарға айтсаң болмайды ма? Не бара? Ек, адамды кайфиятты ұшырдың. Ек. Nima deysan? Hop! Qayoqdan kelding sen? Anayoqdan. Ha, nima deydi bu? Qayoqdan? O'shadan, anayoqdan. Ha, bu to'g'ri buning ey. Ha, Sayxundan keldingmi? Ha, o'sha. Ha, aytmaysanmi Sayxundan keldim deb. Ha, Sayxunga. Ha, o'g'ling nima ish qiladi? Meni o'g'lim военный. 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 Qiz bo'lsak, bor yo'qol. Hozir o'zim ham so'raman. Ya, bir ketganda to'rt 5 oy so'q bo'lib, qizimni uvol qiladi. Ota! Ha, Ota, sovchi kelyapti ekan. ha, Sovchi. qayoqdan kelibdi? Qashqadaryodan kelibdi, mahalladan. Qavoqbonadanmi, qo'shidan? Ha. Ha, nima ish qilar ekan? Bankir ekan. Bankir? Ha. Bankda ishlarmikan? Ha. Yo, to'g'ri kelmaydi. Bo'lmaydi. Ha, mayli. Ay, bitta gapim bor edi, esdan chiqib ketibdi. Shamshidan ham kelyapti ekan. Shamshi bor-ku. Qayoqdan? Shamshi. Shamsidan to'xta, to'xta. Shamsidan. Ha. Berganim bo'lsin Shamsiga. Bo'ldi, beraman Shamsiga. Qurultoydan keldi. Bankir bermadingiz. Военный dan keldi, Sayxundan bermadingiz. Nimaga endi Shamshiga yopishib olgansiz? E, bolam, hali eshitganing yo'qmi? Hali bilmaysanmi? Chunki Shamsi kecha Okim byudjetdan yutdi. Shunday jo'la asfalt bo'ladi. Пешком borib, пешком kelaman. Shamsini bolalarni mehnatkash bolalar. Biri mashina tuzatadi, biri огород larni haydaydi. Bari mehnatkash Shamsida bir narsani aytib qo'yay. Momangni birinchisi ham Shamsilik bo'lgan. Ha, to'ylar muborak bo'lsin, to'ylar. To'yda qil bolam. Shamsiga to'yni beraman, to'yda qil. Open byudjetning aloqasi bor. Muborak.